Ochiq, men ham hali tishini ko'rmaganman. Bo'yichi? Так, bo'yi 77 chiqyapti, 75 ga berilib. Uzun qo'y. Bu ham uzun ekan, haqiqatdan yaxshi qo'y ekan, jonivor, ko'z tegmas. Так, 77 ekan. 77, 10 oylik yo 8 oylik qo'zi. Xullas, necha oyligi to'shib bilmaymiz, biz ham taxminan aytamiz gapni. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Fayzullo o'z YouTube kuzatuvchilari va mana bunday Edilbay Arashani sovliq ishqibozlari. Obunachilar, bugunga xudo xolasa qo'ylarni o'ta zo'rini, tinig'ini olib kelganmiz. Oyoq qo'li uzun uzun olib kelganmiz. Qaranglar, qo'ylar xudo xolasa bir-biridan sifatli, bir-biridan zo'r, obunachilar. Obunachilar, videoni tas tas dirs dirs qilib olamizda, bo'yini va bo'yini, narxini aytib o'tamiz, bo'ldi. Bugungi xudo xolasa 5 partiya qo'yimiz bor, soni 50 dona. Ilojini boricha sizlarga yengil qilib beramiz, obunachilar. Xo'p, bugun hafta kunimizga, haftaning chorshanba kuni nechinchi? Obunachilar, haftaning chorshanba kuni, 8 aprel, obunachilar, bugungi kunimiz hammamizga barakotli bo'lsin deb video съёмка mizni boshladik. O, birinchi partiyamizga soni 8 dona, 8 ta. Soni 8 dona ekan, yeb ichdi, sog'ligidan garantiyasi 100%, obunachilar. Xudo xolasa sentyabr, avgustga qo'shadigan variantlar. To'qliga o'tib qolgan qo'ylar, obunachilar, qaranglar. Qo'ylar sifatligi, uzunligi hamma taraflama zo'r, xudo xolasa. Olganga ham, sotganga ham barakasini bersin, xudo xolasa. Bo'lsam biz обзор ni boshladik. Bo'lsam bittasi o'lcha. Tas o'sha tas tas qilib, yomg'ir yog'yapti, o'shaning uchun tas tas dirs dirs qilib bitta bittasini bo'yini o'lchab beramiz. Qolgan ma'lumotlar telefonda berilaveradi, obunachilar. Mana qo'ylar, qaranglar, kuchli, o'ta kuchli qo'ylar. Uni qaranglar, стойка hamma zo'r. Hamma taraflama zo'r. Nimaga charchoqdan chiqdi bu qo'ylar. 2 kun, 3 kun uyda Sinovdan turdi, sinovdan o'tdi, gapni ochiq. 67 ekan. Bittasi 67 ekan. Obunachilar, qo'ylar zo'r. Bosinglar gazini. Ekranda nomerimiz bor, 24 soat aloqadamiz. Доставка mutlaqo bepul. 70 ekan, qo'ylar qara. Qo'ylar qaranglar. Jonivorlar o'ta tiniq. Yana bitta bittasini bo'yni o'lcha bu. Ko'p gapirmaymizda, tasirlatib 2 minut, 3 minut video qilamiz, bo'ldi. Mana 68. 65 belgisi ekan hammasi. Yo'q, 65. Yo'q, bu yerda u 70 biz. 65. Kichkina o'zlar bo'lyapti. Mana 70. 70. Bo'ldi, xullas 70 плюс минус ga olaveramiz, obunachilar. 70 плюс минус. Bir ikkita endi 65 ham bo'lishi mumkin. Sizlarga 70 плюс минус ga berilaveradi, obunachilar. Xo'p, buni eng qizig'i narxi. Narxi 4,5 ham yo'q narx, obunachilar. 4 million 200 ming so'mdan, доставка si Samarqandgacha bepul, obunachilar. Bosinglar gazini. Telefon qilsalaring ozmon sunnatiga o'tib ham beriladi. Xudo xohlasa telefon qilsalaring bo'ldi. Mana shunaqa, mana shunaqa YouTubedan sizga telefon qilyapmiz deb aloqa chiqsalaring, mana shu qo'ylarda 4 million 200 ming so'mdan, доставка si Samarqandgacha yetkazib beraman. Bir joyga bo'lsa, donaga kelishiladi. Xudo xohlasa 24 soat aloqadamiz, telefon qilaverasizlar. Bosinglar gazini. Keyingi partiyaga o'tamiz. Obunachilar, yomg'ir yog'yapti, shuning uchun tas tas dirs dirs deb keyingi partiyaga o'taylik. Hozir yomg'ir kuchayib ketsa, to'g'risi video съёмка miz to'xtab qoladi. Keyingi partiyaga ham xudo xohlasa mashina qo'yiladi. Eng chicha yoshdan olib kelganmiz, zo'rlari bor. Ular ham zo'r, xudo xohlasa. Qo'ylar qaranglar, eshiklarni ham o'zi ochadi. Bu qo'ylarga o'zlarini qaramaysizlar. O'zi katta bo'lib, o'zi yeb yuraveradi. Keyingi partiyaga o'tamiz bo'lmasa. Xo'p, obunachilar, keyingi partiyamizga soni 5 dona qashqa so'raganlarga, olapaki so'raganlarga mana soni 5 dona olib kelib qo'yganmiz, obunachilar. Bunaqa qo'yda ham ishqiboz o'zi bor. O'shancha atay qashqasini qashqa, oqini oq qilib, hammasini partiya partiya qilib bo'lamiz, obunachilar. Qaranglar, bularni ham xudo xolasa sog'ligi, yeb ichishi garantiyasini xudo xolasa bir oyga beramiz. Xo'p, bular yosh oyligi bir 4 oy, 5 oylik atrofida. Yeb ichishi, sog'ligidan muammo yo'q, obunachilar. Bularni ham bo'y vaqtini, hamma yo'g'ini o'lchab beramiz. Xudo xolasa narxini ham kelishtirib beramiz, obunachilar. Sizlardan bitta bitta layk, obuna bosib qo'ysalaring bo'ldi. Obunachilar, bitta gap, bu ham shu birinchi partiya bo'y vaqti почти bir xil desa ham bo'laveradi. Mana 70, 68, 67 chiqaveradi. Bitta ikkita endi 60 ligi ham bor. Просто endi o'lchab, bitta ikkitani o'lchab qo'yish bizni vazifamiz, obunachilar. Undan uyog'i o'zlaring tasavvur qanaqa qo'y tasavvur qilasizlar, 65 плюс ekan. Qanaqa tasavvur qilasizlar, o'zlaring bilasizlar, gapni ochig'i. Mana shu qo'y xullas. Mana shu ko'rgan qo'ylaring uylaringga boradi, pulni shopirdan beraverasizlar, obunachilar. Xo'p, buni eng qizig'i narxida. Narxi 4 ham yo'q, 38 ham yo'q. 3 million 700 ming so'mdan, доставка si Samarqandgacha ketaveradi, obunachilar. Bosinglar gazini. 3 million 700 ming so'mdan, доставка si mutlaqo bepul Samarqandgacha. Telefon qilasizlar, shu 5 ta qashqalaring bor ekan deb. Bitta oq, 5 ta qashqa. Bosinglar gazni obunachilar, 4 oylik, 5 oylik qo'zi. Xudo xolasa bular ham kuziga qochadigan bo'ladi obuna. Obunachilar bitta bitta like, obuna bosish esdan chiqmasin. Keyingi partiyaga o'tamiz. 3 million 700 dan bular ham o'ta arzon bo'ldi. Xudo xolasa bugun hamma qo'ylarimiz arzon. Bosinglar gazini. Obunachilar, keyingi partiyamizga soni 13 dona. 13 dona, lekin sifati hamma taraflama zo'r. Qaranglar. Yeb-ichishini qaranglar, jonivorlar o'ta tiniq ekan. Yeb ichishi ham, sog'ligi ham zo'r. Hammasi kalla boshi ham chiroyli ekan obunachilar. Hammasi kallasini ko'tarib turib, hech qanaqa kasal tusal, unaqa shumshaygan, tumshaygani yo'q obunachilar. Nimagaki bu qo'ylarda charchog'i chiqib, o'zi 3 kun, 4 kun bo'ldi kelganiga. Bugun yomg'ir sal tinib qolganiga Xudo xolasa chiqaryapti obunachilar. Obunachilar, bosib joyi qaranglar, hammasi Xudo xolasa uzun uzunidan oyoq qo'llari ham mana hammasi tikka Xudo xolasa. Yeb ichishi sog'ligidan muammo yo'q obunachilar. Bular narxi ham arzon, o'ta arzon qo'yamiz. Shu bugun bomba bo'lsin, shu yomg'ir ham Xudo xolasa obunachilar bosinglar gazini. Xo'p, bularni yosh oyligi 4 oylik, 5 oylik atrofida beramiz. Bitta ikkitasini bo'yni o'lchab beramiz. Metr deyapman. Men ko'rsatib turaman qo'ylarni. Bitta ikkitasini bo'yni o'lchab beramiz obunachilar. Shunga videoda ko'rishda video bo'yini hamma taraflama ko'rib olinglar obunachilar. Mana biz ko'rsatamiz, biroz ayga borgandan keyin unaqa bunaqa bizga o'tmaydi gapni ochig'i. Videoda ham mana shu съёмка ketadi, tashlab beramiz. Kim qanaqa muammo bo'lsa. Lekin qo'ylarni Xudo xolasa biz metriga javob beramiz. Mana 69 68 chiqyapti. Xudo xolasa. Bularni xotirjam 65 ga beraveramiz. 65 plyusga beraveramiz. To'g'rimi? Mana 65. Yana bitta bittasini o'lcha. 68 larda hali 65 hisoblayveramiz biz. Mana 63 shunaqalarga yuvilib ketaveradi. Tortdi ketdi yana. Bir boshini tortdi u tanlamay. Mana bunaqa 70liklarda 65. To'g'ri, oradan olib chiqchi. Kichkinasi ham o'lcha mana shu ham zo'r ekan. 60, eng kichkinasi 65 chiqyapti. Yana bitta o'lcha bo'ldi. Mana shu ham zo'r ekan a. Man o'zini olaman degan odamga ham sotaveramiz. Farqi yo'q bizga. Mana 64, 65. Xullas, bunday qilaylik, 60 plyusga beraylik, to'g'rimi? 60 plyusga beraylik. 5 sent sizlarga bonus bo'lsin. Buni juni bo'lsa 70 bo'yi, gapni ochig'i. Juni bo'lsa 70. Lekin 62, 63, 65 gacha chiqyapti. Sizlarga 60 dan past chiqmaydi. 60 dan past chiqsa, obunachilar qolaveradi o'sha yerda qo'y. Gapni ochig'i, qolaveradi. Biz javob beramiz mana. Mana misol, mana shuni ham bitta yana boshqa o'lchagi mana. Oddiy misol mana. Necha ekan mana shu mana. Buni qaranglar, obunachilar 65 chiqyapti. Shuni ham 60 plyusga beraveramiz. 4 oylik, 3 oylik qo'zilar, 5 oy plyus minusga har xil. Bo'ldi, ko'p gapirmaymiz, narxida, hamma yo'q narxida obunachilar. Bularda 3 million 600 ming so'mdan доставка si Samarqandgacha ketaveradi obunachilar. Mana shu qo'ylar ham o'ta arzon bo'ldi. 4 million sotyapti turdik. Gapni ochig'i, narx-navo sal tushib qoldi deganiga biz ham yengil keldi, yengil sotamiz. 3 million 600 ming so'mdan доставка si Samarqandgacha. Uni qaranglar, dummasini, dummasi ham ayri dum bo'lib ketibdi. Qo'chqor dum bo'lib ketibdi jonivor. Bo'ldi. Telefon qilinglar, ish bitadi. 3 million 600 ming so'mdan 1 so'm kami yo'q, gapni ochig'i. Endi hali ayt hech kim aytganda sotmaydi degan gap bor-u. Telefon qilinglar, o'tamiz yana. O'tmaydigan ish, bitmaydigan ishni o'zi yo'q, gapni ochig'i. 3 million 600 ming so'mdan sunnatiga o'tib beramiz. Bitta bitta like, obuna bosib qo'yasizlar. Keyingi partiyaga o'tamiz bo'lmasa. Obunachilar, kashtanidan yo'qmi? Kashtanidan olib kelib bering degan obunachilarimizga mana 7 dona kashtanidan zo'ridan, simjunidan olib keldik. Qaranglar. Qo'ylar уже hali yungini olgandan keyin ham o'zi bilinadi-yu qo'y qanaqa qo'yligi mana. Yunglari ham toza. Mana kashtan Hisor variantida obunachilar. Xudo xohlasa. Soni 7 dona. Yeb ichishi sog'ligidan muammo yo'q. Xudo xohlasa hamma taraflama garantiyasini beramiz obunachilar. Hamma qo'ydi ham. Qaranglar, mana yemga ham mana yeb ichishi, suyakchan, hamma taraflama zo'r Xudo xohlasa. Narxi arzon, eng qizig'i narxi. 3 million 600 ming so'mdan доставка si Samarqandgacha turadi bularni ham. Сразу narxini aytib yubordim, nimaki gapiravergan bilan to'g'risi hech qanaqa o'zgarib qolmaydi. Qaranglar, 3 million 600 ming so'mdan Xudo xohlasa sentyabr, avgustga qo'shgani tayyor hisori qo'y bo'ladi obunachilar. Jonivorlar o'ta tiniq ekan. Bitta bitta like, obuna bosib turasizlar video yoqqan bo'lsa. И keyin mana shunaqa qo'y qidirib yurgan obunachilarimizga shu qarindosh urug' gruppalarga tashlab qo'ysalaring, biz xursand bo'lamiz obunachilar. Bo'ldi, 3 million 600 ming so'mdan доставка si Samarqandgacha obunachilar. O'zimizni vodiyga telefon qilsalaring, yana o'tib beramiz sunnatiga. Nimayaki masofa o'rtada masofa bor, o'shani hisobi bor. Yo'l kira deganday. O'zi asli yo'l kira qo'shilmaydi, endi baribir bizni bo'ynimizga ta gap ochig'i. Kel, mana bittasini bo'ynini o'lchaylik, mana 4 millionlik chiqarayotgan qo'ylarimizdan bir xil pashti. 70 mana. Yerdan bilan 70. Yana bittasini o'lcha. O'lchab berib qo'ya qolaylik. Ha deb o'lchab mana. Xullas mana shu qo'ylar. Necha ekan bu? Bu ham 67, 68 ekan. Bo'ldi, 65 plus 70 gacha. Ha? 65 plus 70 gacha olaverasizlar. Ekranda nomerimiz bor. 24 soat aloqadamiz obunachilar. Bosinglar gazini. Qaranglar, uzun-uzun kashtanadan so'raganlarga. O'sha musofirdagilar ham telefon qilaveringlar bemalol. Xudo xolasa musofirda Telegram, WhatsApp hamma narsa bor. Musofirda musofir shuna deydi-yu, biz ham musofir bo'lganmiz, gap ochig'i. Yo'lida qilib beraman. Telefon qilaveringlar, ish bitadi, xudo xolasa. 1 so'm, 2 so'm yetmaganini surishamiz. Xudo xolasa. Ishonchli odam bo'lsa bo'ldi. Keyingi partiyaga o'tamiz bo'lmasa. Obunachilar 4 dona zo'ridan kelgan orada chiqarib o'tamiz. Xudo xolasa bular ham уже 10 oylik atrofida. Xudo xolasa oyoq qo'llari ham o'ta uzun, qaranglar jonivorni. Uzunligi ham o'ta uzun qo'y, xudo xolasa. Narxi ham ortiqcha qimmat bo'lmaydi. Yosh oilaga o'sha 10 oylik plyus minusga beraveramiz. Qaranglar, qo'ylar badani ham hamma taraflama zo'r. Idealidan so'raganlarga mana bitta bodomguli ham bor ekan. Bodomgul ishqibozlariga jo'natib qo'ydi. O'sha ashuni Uzun qo'y ekan. Bu ham uzun ekan, haqiqatdan yaxshi qo'y ekan, jonivor ko'z tegmasin. Так, 77 ekan. 77 10 oylik ya 8 oylik qo'zi. Xullas, necha oyligi to'shib bilmaymiz, biz ham taxminan aytamiz, gapni ochig'i. Biz ham balkim 6 oylikdir, balkim 7 oylikdir, lekin biz 8-9 oylik deyapmiz. 75. Mana shuni ham ushlab bitta. Mana shu ham zo'r ekan. Quloqlari ham, gavdalari ham. Xudo xolasa zo'r. Так, bu ham 75. Bu 75 plyus ekan qo'ylar. Bitta monosi 72, 73 mi chiqadi. Lekin hammasini yutib chiqadi ana shuni sifati. Bo'ldi, obunachilar, bularning narxi 5 million unaqa yo'q emas. 4 million 800 ming so'mdan telefon qilsangiz sunnatiga o'tib ham beramizda. Bitta ish qilaylik, 4,5 milliondan oxiri dastlabkasi Samarqandgacha ketaveradi. 4,5 million so'mdan. Mana shu qo'ylar ham arzon bo'ldi, buni qaranglar. Bitta bittani ushlab 5 million 5,5 unaqa emas. To'rttalasini bir joyga 4,5 million so'mdan. Ekranda nomerimiz bor, bosinglar gazini, xudo xolasa. Qo'ylar zo'r, puliga arziydi. Qayerga borsa ham uyaltirmaydi, xudo xolasa. Jonivorlar o'ta tiniqib, sifati ham zo'r ekan, narxi ham arzon bo'ldi. 4,5 million so'mdan hech qayerda bermaydi bu qo'yni, faqat bizni kanalda. Bosinglar gazini. Obunachilar 3 dona ko'kidan kelgan, shularni ham sizlarga ilindim, xudo xolasa. Bularni ham narxini chiroyli qilib beraman, xudo xolasa. Qaranglar. Jonivor o'ta tiniq ekan, uchalasi ham. Bittasi sal kichikroq, lekin ikkitasi katta obunachilar. Quyuq suyuq narxi beraman sizlarga. Bir joyga bo'lsa bir joyga, yakkalab bo'lsa yakkalab qilib narxini aytaman, xudo xolasa. Bittada oladigan qilib narx aytaman, obunachilar. Qaranglar, bir qator ko'ringlar, ushachi birtasini. Metr qani? Metrda ham to'g'ri o'sha, сразу. Bo'yini ham o'lchaylik, uni qaranglar, отдельно bo'lsa jonivorni sog'liq bo'lib ketgan, sog'liq, lekin hali qo'zi bo'lishi kerak. Ushachi. To'g'ri, gap ochiq, men ham hali tishini ko'rmaganman. Bo'yichi? Так, bo'yi 77 chiqyapti, 75 ga berilaveradi. Qo'zi ekan hali. Ha. U qaranglar. Jonivor sog'liq bo'lib ketgan, sog'liq. Bitta kichkinasi bor ekan. Obunachilar mana shu bittani qo'yavermasa narxini aytamiz mana. 70 ekan. Mabodo o'zi bo'lsa 4 millionga dastlabki ichida ketaveradi. Endi mana ikkalasi 5 milliondan 10 millionga dastlabkasi qilib beramiz, sunnatiga o'tib ham beramiz obunachilar. Endi quyug'i suyuq, endi bilmaymiz. Quyug'i suyuq endi qanchadan tushadi, lekin xudo xolasa 4,5 dan ketaveradi. To'rtalasi, uchalasi 4,5 dan dastlabkasi Samarqandgacha ketaveradi. 4 million 800 unaqa bunaqa qilmaylik. Bitta bitta layk, obuna bosib qo'yinglar. Sizlar uchun xizmatdamiz obunachilar. Qo'ylar zo'r. 4,5 million so'mdan mana shu o'zini olganmiz. Gap tosh, ikkalasini olingan bo'lsa ham buni o'zi foyda qiladi. Olinsa. Lekin donaga o'sha 5 milliondan jupiga 10 million xayri bor. Quyuq suyuq 4,5 dan ketaveradi. Bosinglar gazini. Ekranda nomerimiz bor, 24 soat aloqadamiz. Jonivorlar o'ta tiniq ekan.